hamas yashirin yer osti yo'llari tarmog'iga ega bu yuzlab kilometrga cho'ziladigan tunnellar g'azo ostida chuqur joylashgan isroil ana shu yo'llarni nishonga olayotganini aytadi biz sizga tunnellar ichida olingan ba'zi videolarni ko'rsatmoqchimiz va bu yo'llar g'azodagi urushning keyingi bosqichi uchun naqadar muhimligini izohlaymiz bbc ga bu tunnellarni g'azo janubida 2015 yilda ko'rsatishgandi ularni hamasga aloqador <laughs> falastin islomiy <laughs> jihod guruhi yuritgan bizga shundoq isroil bilan chegara yonidamiz deyishdi bu qanday yaxshi qurilganini ko'rsa <laughs> bo'ladi juda katta tarmoq o'shanda tunnellardan isroilga otiladigan zambaraklarni yashirish uchun foydalanishgan ulardan turli mahsulot olib o'tish uchun ham foydalanilgan misr <laughs> va isroildan hatto qo'ylarni ham yetalab o'tganlar oxirgi yillarda bu yo'llar tarmog'i kengaydi va ancha murakkablashdi tarmoqning uzunligi besh yuz kilometr bo'lishi mumkin tunnel va dahlizlar odatda shundoqqina odamlar yashaydigan mahallalar ostida isroilga ko'ra hatto kasalxona ostida yashirin yo'l bor mana bu xaritani isroil qo'shinlari chizgan videolardan ayonki tunnel devorlari mustahkam ular elektrlashtirilgan va hatto telefon tizimi borligini ko'rish mumkin yettinchi oktyabrdagi hujumning eng kutilmagan jihatlaridan biri shuki hamas faqat tunnellar orqali kirmagan ular isroil qurgan po'lat devor panjarasini portlatib tuynuklar ochishgan tunnellar isroil armiyasi uchun katta bosh og'riq hamas ulardan ortga chekinish qurollarni yashirish mahsulotlarni g'amlash amaliyotlarni rejalash hamda askarlar ortidan chiqib hujum qilishda foydalanishi mumkin hamasning mana bu videosida tunnel qanchalar qorong'u bo'lishi mumkinligini ko'ra olasiz ularda jang qilganlar bu o'ta qiyin deyishgan oddiy tunda ko'ruvchi ko'zoynaklar ish bermaydi muloqot deyarli imkonsiz va yo'ldan adashish juda oson isroil qo'shinlari yer ostida jang qilish bo'yicha maxsus mashqlardan o'tyapti to'rt yil avvalgi mana bu videoda ular virtual reallikdan foydalanishyapti şey isroil uchun yana bir muammo shuki hamas qo'lidagi 200 dan oshiq asrlar mana shu tunnellarda saqlanayotgan bo'lishi mumkin. Um... Yer ostida juda katta tunnellar tarmog'i bor u xuddi o'rgimchak iniga o'xshaydi asrlarning borligi isroilning masalan tunnellarni suv bilan bostirish taktikasini ancha qiyinlashtiradi bu tunnellar bir vaqtlar isroilga e hujum uchun qo'llanilgan bo'lsa endi ular g'azo mudofaasi uchun juda muhim isroil agar hamasni yo'q qilmoqchi bo'lsa mana shu tunnellarni ham yo'q qilishi kerak bo'ladi lekin bu oson kechmaydi va bu ham isroil qo'shinlari va ham g'azo xalqi uchun qimmatga tushishi mumkin